Boshqachasan, jonim. Kecha qanaqa edim? Kechayam boshqacha eding. Aya, dadam keldi. Ering? Qanaqa ering keladi? Qayoqqa bekinay? Qayoqqa bekinay? Tagiga kiray. Pardaga ashnamiz. Hamma shunaqa yashasa bo'ladimi? Ha? Nimaga eshikni ochmading? Men 20 minutdan beri taqillatdim. Nimaga ochmading? Dadasi. Mazam yo'q, yetib borolmadim eshikka. Ey, xotin, xotin. Og'riyapti, dadasi. Nima bu? Sardor? Yolg'on, yolg'on sevgi. Xotinim? Do'stim? O'rtoq, hammasini tushuntirib beraman. Otamas ekansan. Xotinim mazasi yo'q. Sen qizim bilan yaxshi topaloq o'ynab yuribsanmi? Скорый chaqirsang bo'ladi-ku. Qanaqa do'stsan?